o'zbekiston bo'ylab paxti tashkentski dohil jinoyat olamining yuzlab a'zolari hibsga olindi qadrli muxlislar eltuz o'zining kundalik ko'rsatuvlarini davom ettiradi bir biridan mustaqil eltuz manbalarining bildirishicha butun mamlakat bo'ylab hukumatning kuch ishlatar tizimlari tomonidan 28 noyabr kuni bir necha soat davomida reyd uyushtirilgan va kechki o'n to'qqizlarga yaqin o'zbekistondagi yagona vor zakoн baxti tashkentskiy laqabli baxtiyor qudratullayev huquq tartibot idoralari xodimlari tomonidan hibsga olingan yuqori rutbali bir necha zobit ellik ikki yashar baxti tashkentskiyning grand mir mehmonxonasi orqasida joylashgan domdagi kvartirasidan marhamat qilib biz bilan birga ketishingizga to'g'ri keladi deya olib ketishgan avvalroq esa salim abduvaliyevga yaqin Saidaziz aziz laqabli kriminal avtoritet saidaziz saidaliyevni va uning yonida bo'lgan yana 4 kishini maski shou qilib hibsga olganlar hibsga olish jarayonida Saidaziz va uning yigitlari qarshilik ko'rsatganlar va natijada qattiq kaltaklanishgan qo'lga olish amaliyoti paytida Saidaziz aziz medgorodokning boshi yorilgan bundan tashqari g'ofur rahimovga yaqin deb ko'rilgan zavxoz laqabli jinoiy avtoritet bahodir sultonov ham hibsga olingan eltuz manbalarining aytishicha shu paytga qadar o'zbekiston bo'ylab 200 dan ortiq blatnoylar qamoqqa olingan ular ichki ishlar boshqarmasi va ichki ishlar vazirligi binolari yerto'lalariga olib borib qamab qo'yilmoqda jinoyat olami vakillarini ushlash amaliyoti huquq tartibot organlarining qo'shma amaliyoti deya baholanmoqda eldo'z manbalarining taxmin qilishlaricha oxirgi yillarda kuzatilmagan keng ko'lamli bunday amaliyotni o'tkazishga o'zbekiston oliy rahbariyati tomonidan buyruq berilgan bo'lishi mumkin eldo'z voqealar rivojini kuzatishda davom etadi kanalimizga obuna bo'lishni videolarimizga layk like bosishni unutmang